Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Mana biz yana Uzun tumaniga bo'lgan sayohatimizni davom ettiramiz. O'rtoqlar, bu galdagi sayohatimiz faqat katta ko'cha to'g'rida yangi kuchdi, xolos stadionigacha, ya'ni 1 mayda pavorotigacha, yog'i shahrinavni boshlanishgacha bo'ladi. Xo'p, oldingi videolarimizda ko'rgan bo'lsalaringiz, biz mana shu bu yerda endi uchtalik deydi, xavfli burilish dedim buni. Yangi kuchdagi sherdan qaytib ketgandik, mana bu yerga qarab, to'g'riga qarab. Endi bu yerdan davom ettiramiz. Mana orqa tomoni. Sog'inganlarga bu. Mana akamiz mana salom yollayapti hammaga. Xo'p, dal chiqitamiz biz hozir, to'g'ri. Uzun tumani deb teraslar chiqadi. Mana shu yerda 5 minut turgan bo'lsam, lekin mashinalarimiz qiynalib qolyapti. Mana shu yerga bitta svetofor qo'ysa. Bu yoqdan ham kelgan ham qiynalmaydi, bu yoqdan ham kelgan ham qiynalmaydi. Hozir bilmaydi mana shuncha mashin provkaga qolyapti. Hayron qolaman, bitta mashin turibdi, orqasidan o'tadigan joyi yo'q. U qayerga ketyapti, bilmaydi. Mana yerda mana qovunlar, tarvuzlar avjida sotilish. Uzumlar qanchadan aka, uzumlar? Ha? Qanchadan? 5000. 5000 mana uzumlarimiz. Sayin u qora mersmi, nima deydi uni? Sharos deydi. Bitta yeb ko'ring, qanq qilar. Gap yo'q, gap yo'q. Men reklama qilib beraman, men yemayman. Qovunlar mana tarvuzlar. Eng arzoni qancha qovundi? Eng arzoni 5000. O, ana 5000 dan boshlanar ekan. 5000. Gap yo'q. Tarvuzlar qanchadan? Arzoni 10 000 dan 20 000. Bo'ldi. Reklama 10 000. Yaxshi chiqmaganasi yo'q. Ko'rsatyapman, ko'rsatyapman. Xo'p, ketdik bu tomoni, quyoshlar sal urishi mumkin. Yo'l-yo'lakay. Ko'pchilik so'rayapti, aka, shaqa boring deyapti o'rtoqlar. Yana aytaman. Yo'l kirasini kim ko'tarsa, adir tayimu, boshqa joyimga ketaveraman men. Bugungi ikkinchi videomiz, agar nasib qilsa harakat qilamiz. Aeroportga borishga harakat qilamiz o'zimizni. Sarasodagi domlar bor tomonlarda ham, o'sha tomonlarda bir sayohat uyushtiramiz. Keyin ko'pchilik so'rayapti, aka dedi. Nimalarga ham bir aylaning dedi. Yangi kuchli ichiga deyapti. Xudo xolasa yangi kuchga ham biror kun kelamiz. Bu yerda o'zgarishlarni aytib o'taman. O'zgarishlardan mana bu yerda zapravka bo'lardi, agar kim bilsa. Shu zapravkani hozir qanday dorixona, apteka nimalar qurilib ketgan. Darvozasi ochilmadi da shu yangi kuchda. Mana zapravka edi. Hozir unda narsalar qurilib ketgan, mana yangiliklar bular. Mana shu yerda somsasini maqtayapti, zo'r somsa deydi. Ko'prikdan bitta og'zi orqaga uramiz. Mana yangi kuch. Balnitsa tomonlar.
Biz de alış kitabımız yana, aitken joyumuz geçe. Yol yolu kaya birlikte çüşmeyi koyan joylar bosa. Huzur. Hani yerde yemem satarken bu tamamda. Özbegem toyxonası. Yem kança yem? Egesi yok dedi yemdi. Ama joyda blok iş. Bu dükkan bizde kış diyenlerden bittas. Onun için deri akıllı bitemiz. Bu anırda pina bulabilir var ekan lakin. Onlar diyen bir narsla kuruluyordan onu Pena Blog'da götürgen ege onu Olmuyor Pena Blog sonra gelenler ge Kıdır yapman kıdır yapman top olma yapman Uzunda yağda bor dedi Beyağda bor dedi Borsam işleme yapız dedi Telefon kısam egesi bu maydı Egesi bu olsa men bu muyum ha Bitti ya en güçlü darvazası koyan Bu darvazası Bakan tikonu sinyal var eken lakin mali Doğru da Bakan sinyal verdi Lakin yürümez eken kolar eken Tiko zor maşın. Ben hürmet kılaman Tiko'nu. Lakin çıkarıp taşadı Tiko'nu. Namalardan. Ortanım edi. Muamaladan değil diyor. Maladız lakin bizde rasa köp Tiko'lar. Behruz Mebel. Şaka kilişimiz kere yine bir orkun. Kula olasa bir kilip. Polni yine bir aylanamız. Narkna olarını. Bunu nargi tomonda karavotlar ham bor ekan. O'n ekan. Narxnovga kelamiz. O'rtoqlar, mana ko'pchilik biznes ochaman deydi, biznesga qiziqaman deydi. Hozir birinchi bu tomonni ko'rsatay. Mana shu tomonda ham bitta ikkita uy sotiladi degandi, menga telefon qilgandi. Bilmayman kimni uy elagan. Yangi qurilgan old stug'liklardan degandi. Mana old stug'liklar yangi qurilgan mana shular. 1 2 3 ta riyat. Polni sotiladi degandi. Buni ham biror kun kelamiz, agar egasi aytsa. Xo'p, mana bu Eko bozorni yaxshilab e'tibor beramiz. Mana shu yangi kuchda yo'lda ochilgan O'zimizda katta yo'lda trassasida biznes qilaman deydik onlarga. Juda ko'p joylar sotilyapti. Mana shunday do'kon qo'yarsalaringiz. Nima bu signal bo'lib ketdi? To'y-poy bo'lmasa. Bemalol ro'zg'orli tebrisda bo'ladi. Endi arzon qilib qo'ysa. Mana shu rayondan shaha kelganlarini eshitdim men. Anshirlar dedi. Birikta narsa bor ekan dedi. Men Moskvada ishlab yurgan paytlarim
to'g'risini aytaman. Hozir nima rivojlandi? Internet rivojlandi, zamon rivojlanyapti. Ana shu o'tirgan joyimdan internetda qidirardim men. Ana u qayerda nima arzon ekanligini topish uchun. İnternet şu yerda shunaqa narsa arzon ekan, shu yerda shunaqa narsa arzon ekan derdim. Erinmasdan yo'lni qanday ketishni o'rganib olardim. Qanday borishlarni arzon yo'lini borib, ana shu yerdan 500 rubl bo'lsa ham, 400 rubl bo'lsa ham arzon qilib kelardim. Bizda ham shunday. Pulni qadrini haligi pul topgan odam biladi. Agar kirib olib kambag'al nimaga kambag'al deganini men bitta sizlarga sababini aytib beraman. Eng oddiy sababini aytib beraman. Kambag'alning qo'liga pul tushgandan keyin pulni to'g'ri taqsimlay olmaydi kambag'al. 1 million pulni bersangiz, u o'zini yo'qotib qo'yadi kambag'al. Shuna do'konga kiradi-da, nargiz masalan 200 metr narida turgan un bu do'konda masalan 20 ming qimmat bo'lsa ham, ay 20 ming ekan deydi-da, ya olaver nimani hal qiladi deydi. Haligini taqsimlashni bilmaydi-da. Bir 200 metr yursa 20 ming arzoniga oladi. Salimda ekonom qiladi. Unaqa narsa yo'q. Shuncha u kambag'al. Pulni taqsimlashni bilmagani uchun kambag'al. Eng birinchi o'rinda pulni taqsimlashni o'rganish kerak. Nima yiyapman, nima olayapman, nima kiyapman. O'sha narsalar qayerda qancha turibdi, shuni bilish kerak. Habib bozoriga borganda men hamisha nimaga harakat qilaman? Oxiridan savdo qilishga harakat qilaman. Oxirdagi tochkalardan nimagaki oxirdagi tochkalar yurgacha odam bormaydi yetib. Lekin ular savdo qilish kerak. Ular ham tovarni pulga olib kelgan bo'ladi. Ular ham toza mahsulot bo'ladi, ham arzonroq sotadi. Mana bu kirganingizdan sizda aka keling, aka keling, aka opa keling deb aldab sizni pashta ana shu oxirdagilardan olib kelib sizga sotishi mumkin. Bu yerda zo'r do'kon qurilibdi. Xo'p. Bu ikkinchi burilishi, yangi qurilgan uylarda. Bu yoqqa dalish ketamiz. Mana shu yerlarda o'zgarishlar obod bo'lyapti bu yoqlar, asta-asta. Sentrlar bo'lyapti. Nariyoqda yana bitta dom qurildi. Undan ham batta obod bo'ldi bu yoqlar. Mana avtoservis, vulkanizatsiya, avto zapchastlari, o'n yerda akfa ham bor. Razval ham bor ekan. Tomonda do'konlar. Yana mebel ochilibdi mana bu tomonda ham. Bu yerda artel. Wi-Fi bor deyapti mana arendaga beramiz degan. Qayerda ko'rgansizlar bunaqa narsani mana endi ko'ryapmiz biz. Mana Wi-Fi bor. Mana shu yerda turgan xalqqa juda qulaylik yaratilibdi, ancha narsa ochilibdi. Ancha narsalar ochilibdi. Yana ochilyapti mana yana do'konlar. Yani kuç halkıya şimdi olup arasa şuna çıkadı bana doku ama narsa bor kuruluş mollar yan bor olas usta kone yan bor hoş mısın maladeyiz fakat sal başkaları ki karaganda arzor roksa halk kit komaydı yaka başka çünkü pul sarflamaydı şirgi pul sarflaydı neticede maliler kukaradı. Hozir endi tunukabon sezon. Hamma ura-ur qilyapti. Mana aka hammaga salom aytadi. Salom qo'lni ko'taramiz aka. Hammaga salom aytadi. Qayerdansiz aka? Shirdami? Hammaga salommi? Rossiyadagilarga salom. Ha, yaxshi. Ay, yo'q aka.
Aka öyle yaptı ki beni rasımlarına çığırır tomoşunlar dedi yaptı. Gav yok. Bog'i Shamol restorani. O'rtoqlar, keyin uy so'raydiganlar bor, 2 sotiqli uylar bor, olaman deydiganlarga. Mana bu Bog'i Shamol avaroti. Mana shu tomonda 2 sotiqli haligi nimalarga qurilgan uylar bor. Olaman deydiganlar, agar men bilan yana bir bog'lansa, men tushirib beraman ularga. Tushuntirib beraman. Xo'p. Xullas, telefonda tushuntiraman mayli. Kim olaman deydiganlarga. Mana yana do'konlar qurilyapti. Kim meni eshitayotgan bo'lsa, o'yinimizni boshlaganmiz. Xo'p, bitta kanal ochilgan, faqat kanalni hali qidirib topishlaringiz uchun emas. Bitta kim Telegramdan yozsa, meni qo'shing deb o'sha odamlarni bitta qo'shib boraman. Yanagi haftani dushanba kuni birinchi o'yinimizni o'tkazamiz. Necha kishi bo'lishidan qat'iy nazar, yutgan odamga bitta borib uyiga osh tiqib kelamiz. Texnik ko'rik joyi, buni chiqargandik buni ham. Mana bu domlar sotuvda. Yo'laman deydiganlarga mana. Uzi fasadini boshlashibdi. Kecha Bahodir Jalolov kelibdi. O'sha sal eshitib qoldik-ku, kecha eshitib qoldik, lekin uzi ke bo'lgan ekan. Odam deydi, dahshat deydi, yo'llar to'silib qoldi. Xo'p, mana yerda. Suvlarni ham bir bunday qilib ko'rsatib yuborsak. Bu orqa tomonimiz. Mana bu yerda mana akva chiqaradigan joy ham bor ekan. Oynalardi. Eko bozorchi ham bor ekan. Bedanalar bor ekan, bedanalar. Olyapman bedanalardi. Qasa ko'p bedanalar bor ekan. Shu opadan o'tib ketaylik. Dem do'kon bor. Tomonimiz bog'. Bilmaymiz kimni bog' ekanligini. Bu bog'. K
Telefon ko'p o'ynaydi agar e'tibor beradigan bo'lsalaringiz. Bunday bo'lib nasib qilgan bo'lsa, bitta kanalimiz yana ozgina qolyapti pulga kirishga. Shu kanal pulga kirib olib yana bir 2 oylardan keyin pulni olishni boshlasak, xudo xolasa bir yaxshiroq kamera olamiz nasib qilsa. Mana jivoy uzumlar mana. Sveji, şuna bog'dan uzilgan tepadan, shuna uzib berar xolasalaringiz. Keyingi yurishimiz o'rtoqlar, keyingisi xudo xolasa Sariosiyoda bo'ladi. Sariosiyo aeroport tomoniga. Dalish ketaman deydiganlar, o'rtoqlar. Mana shu yergacha keldik. Hozir bu yoqqa qaytib ketamiz. Shahri navmi, 1 maymi, farqi yo'q, kim qayerda ko'rmoqchi bo'lsa. 200-300 rubl bo'ladi. Yo'l kirasini to'lasin bo'ldi. O, akalar ishlar yapti. Ha! Aka olyapsizmi deydi. Qayerdansiz aka? Salommi hammaga? Hammaga salom aytyapti. Xo'p, mashinnik kompaniya. Men egasiga ham aytganman buni, favorlikda. 1 tinga qimmat. Xo'p, bu yerlarni ham bir aylantirsak asta. O, ana shu sentrgacha kelamiz dedik. Zakaz somsalar, taruzlar. Aylarda mebelliga bor, mebelga bor o'xshayapti. Unaqa. Mebellar bor ekan. Bu yerlarni uncha tushunmayman, to'g'risi. Maktab, ana shu yerda edi. Kelganmiz maktabiga ham. Xo'p, buni stadioni yangi. Yangi shu sog'inganlarga mana maxsus. O'rtoqlar bizni yangi kuchga bo'lgan sayohatimiz ham mana shu yerdan o'z nihoyasiga yetadi. Kamchiliklar, tushunmovchiliklar bo'lsa uzr. Bizni kuzatishda davom etinglar, xudo xolasa. Har kuni nasib, har kuni bo'lmasa ham 2 kunda yo har kunda 2 ta bo'lsa ham bitta videolar chiqarishga harakat qilamiz. Keyingi yurishimiz Qo'rqit. Mana shu yerdan dalshnara qara bo'lishi mumkin shahrinavga yoki bu yoqdan yaqa bo'lishi mumkin. O'zgarishlar mana shunday katta-katta maylarda taruzlar bor. No. Xo'p, hammaga sog'lik. Bizni kuzatishda davom etinglar. Xudo xolasa yana yangi videolar chiqarishda davom etamiz.